Hurmatli hamyurtlar, O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti sizlarni 19 ta turdagi texnik kasblarni egallashga chaqiradi. Shu jumladan, haydovchilik sirlarini puxta o'zlashtirmoqchi bo'lgan hamyurtlarimiz uchun qulay imkoniyat taqdim etiladi. Vatanparvar tashkilotining respublika bo'ylab faoliyat yuritayotgan o'quv muassasalari sizga muntazir. Ushbu muassasalarning zamonaviy innovatsion texnologiyalar bilan jihozlangan avtomototransport haydovchilarini tayyorlash kurslarida siz barcha toifalar bo'yicha malakali o'qituvchilar tomonidan o'zingizga qulay vaqtda sifatli ta'lim olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bizda turli rusumdagi zamonaviy o'quv avtomobillarida tajribali instruktorlar yordamida transport vositalarini amaliy boshqarish ko'nikmalariga ega bo'lasiz. O'quv muassasasi bitiruvchilari nazariy va amaliy imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tishlari kafolatlanadi.